Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga bir video murojaat bilan chiqyapmiz. Shahrixon tumanida Hollanmeda Cho'ja mahallasi Obihayot ko'chasida yashovchi bir do'stimizga yordamingiz kerak ekan. Sahot pesha insonlarimiz ko'pligi sababli uchun sizlarga shu video murojaat bilan chiqyapmiz. Bu do'stimiz 2017-yildan beri birinchi guruh nogironi bo'lib kasal uyda yotar ekan. Shunga sizlarga yordamingiz kerak. Şu dostumuz diye yardım verici çağızı ülkeye taşırı kuyudu. Sizler bilen bella kirip görüyoruz. Biz bu dostumuzu körgene bana Anadolu'ya taşırı kuyudu. Kirip geldi. Şuna kadar bir ahvalları bir cüda kıyın hal ettiyken. Şuna kirip görüyoruz. Dostum. Selamun aleyküm. Ola. Davran Bey. Hürmetli kuzatuvchilar, şu dostumuz 2017-yildan beri bana şu hal ettiği yotardıken. Umurtqalari sinib operatsiya bo'lgan ekan. Oyoqlari hozirgi kunda ishlamas ekan, ishlamay qolgan ekan. Shunga bu do'stimizga dori darmonlariga bir boshqa bir oilaviy bir yetishmovchiliklar ko'p ekan. Shuning uchun biz bu yerga yordam bergani keldik. Saxovatpesha insonlarimiz juda ko'p. Shu do'stimizga mana Davronbek ekan, ismi 99-yil ekan. Biz o'zimiz bilan teng o'rtog'imiz ekan. Shu o'rtog'imizga bir yordam qilsak. Bu dostumuzu otalari olamdan o'tib ketgan ekan, yordam beradigan bir yaqin insonlari jiddiyatli yo'qligi uchun juda qiyin ahvolda ekan. Mana shu uyda yashayapti ekan hozirgi kunda. Endi bir yordam kerak ekan. Qish kunida endi shu holatda qanday yashash mumkin? Dori-darmonlari, uy joylariga, hammasiga bir yordam qilaylik. Mana o'zidan bir nima qilsak, Davron bey, nima bo'lgan? Nima holat bo'lgan? Gapining mana kuzatuvchilarimizga. Menam mana ancha ishlayotganimda belimda to'poq chiqqan. Menam yurishda o'xlayman, menam jiddiy odam bevosalaringiz. Iltimos. Menam yashilaringiz unutmayman meni. Yordam beringlar, iltimos. Xudo xolasa, xudo xolasa. Onamiz onalar ekan, bu xonamiz ham tez-tez og'rib turadigan betob ekan, bu onamiz ham. Taqribon. Ona baribir bolani o'yladi deydi bu xonamiz o'zi ham kasal. O'zidan ko'ra bolasini o'ylayapti. Bolam qayoqqa turish kerak, uylanish kerak, bola chaqali bo'lish kerak deb. O'zidan ko'ra ko'proq shu do'stimiz o'ylayapti ekan. Ola, nima kamchiliklaringiz bor? Endi kuzatuvchilardan so'rayman. Men shu bolamga yordam qilsa, shu bolamni yaxshi qilib qayoqqa turgizib yurgizsam. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Dori-darmonlariga nima qilsa, men ham uyim ahvolim anovi. Boshimda erim yo'q, boquvchim yo'q. Shu bolam boquvchim edi meni. Sizlarni iltimos qilaman, doim yordam qilinglar. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi xolajon. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Hali ko'rmagandek bo'ladi. Uylarda bitalab uylanadi, bola chaqali bo'ladi mana bizda. Biz O'zbekistonda saxovatpesha insonlar ko'p, xudo xolasa. Sizlar albatta duoda bo'linglar xolajon. Hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Ushbu videomiz ko'proq odam ko'rish uchun, tarqalish uchun. Hech yo'q, shu bitta ko'rayotgan 5 ta 10 ta do'stingizlarga bo'lsa ham jo'natib qo'yinglar. Bir shu ham bir ehson sifatida o'tadi, xudo xolasa. Bu video kengroq tarqalishiga, ko'proq odamlar ko'rilishiga shu o'z hissalaringizni qo'shsanglar degandek.